O'zbekistonda soat 20, xudo xolasa men hali yo'ldaman, inshaalloh. Hozir Peravoldan chiqib kelyapman. Nasib bo'lsa, hozir yana 2 kilometr qoldi. Bir oshxona bor, ya'ni choyxona, ana shu choyxonada qolaman. Hozir yo'lda kelyapman. Qarama-qarshi. Sababi nima uchun? Chunki menga kelayotgan mashinalar qay holatda kelayotganini men bilmayman orqadan. Shuning uchun qarama-qarshi yuryapman. Yo'ldagi mashinani kelishiga qarab, agar noto'g'ri yurib kelsa, pastlikka qarab sakrayman. Sababi o'zimni qutqarib qolishim kerak-ku. To'g'rimi? Kiyimga kelsa kiyimim bor. So'mkada prosta manzil 2 kilometr qolganligi uchun erinyapman so'mkani tushirib, kiyimlarni olgani. Xudo xolasa safarim yaxshi, charchaganim yo'q. Bugun mana o'zi Peravolga chiqdim. Salqin, ob-havo juda ham zo'r. Kuzatishda davom etamiz. Podpiska bosmaganlar podpiska, like, comment, go!